Bugungi reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimizda Prestige Gardens sotuv bo'limini reklama qilib bermoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir sotuv bo'limiga kirib, ichkarida bitta to'liq ma'lumotni berib o'taman. Joylashgan joyini ham bitta tushuntirib o'taman. Bu Shota Rustaveliy ko'chasi, Bratskaya Mogila, Avtolider avtosaloni. Bunaqasiga vokzaldan kevurish. İçkarını korsatıp otomak, kirişiyle bilen kitabı otta zal var, kutu alıp çüntürüp korsatıp hemen asamkı verişledi. Ortada bitti kodda maket var. Maket boyu için ben hızlı bitti çüntürüp otomak. Ben bu yolumuzu korotken yoluyla, bu Shota Rustaveliy ko'chasi. Namastır okamızı bana başlayıp uzun asıkı çoğuttu. Bu da birinci, ikinci ve üçüncü kavatlarımızı da namastır okamızı nijiloy pomişeniyle boğuttu. Birinci kavatımızı dokonlu üçün borcalenge, ikinci üçüncü kavatlı ofis üçün borcalenge. Namastır okı premium klas degi namastır okı. Bu da biz hani üçüncü kavatımızı da hovlusu joylaşken. Korbat kendiyle deyip bana başlayıp namastır okamızı hani hovlusu boladı. Bu yani bu hovliga ko'chadan kelgan odamiz faqat mana shu jitellarni o'zi kiradi. Keyin 4-chi qavatimizni o'zini har bittasini ko'rayotganingizdek hovli joylari bo'ladi. Bu yerda restorani bo'ladi. Именно mana shu novostroyka uchun. Keyin tepa qavatli penthouse'larni mana shu ko'rayotganingizdek o'zini ham hovlilari bo'ladi. Kvadraturalarimiz 29 kvadratdan boshlanib 120 kvadratgacha. Keyin yana bitti qulayligi masalan kvartirani oladigan bo'lsangiz bemalol 29 kvadratlini yonidan 120 kvadratni olib, ya'ni o'zingiz xohlaganingizcha kenglikda qilsangiz bo'ladi. Kvadratura aksiya bo'yotdi. Hozir 21 martgacha mana bunaqa bo'tdi fortuna qo'yilgan 22 ta sovg'a, ya'ni misol uchun siz kvartira sotib oldingiz, mana shu JKdan kelib fortunani bitta aylantirasiz. Mana shunda 22 ta sovg'adan bittasi sizniki bo'lishi mumkin. Misol uchun, bu yerda 1%, 2-3 foizgacha chegirmalar bor, parkovkalarga chegirmalar bor. Mana ko'rayotganingizdek. Bularni yana bitta o'zi video davomida atmetka qilib qo'yamiz. Endi hozir qurilish bo'yicha qurilishdan ham bitta hozir video olib ko'rsatib sizlarga shu bilan keyin videoni tugatamiz. Bu hozir mana ko'cha tarafdan Shota Rustaveliyni yuzi tarafidan qurilish ishlari mana jarayoni ko'rayotganlardek bu qurilishi hozir turk korxonasi olib boryapti. 24 soat bu yerda ish ketyapti. Mana texnika bezopasnosti hammasi hamma normativlar bo'yicha qurilish jarayoni ketyapti. O'zingizlar kelsangiz sotuv bo'limiga bemalol sizlarni ham olib kelib, olib kirib, tanishtirib o'tishadi. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Profillarni atmetka qilib qo'yamiz. Bemalol o'tib profillarga bizani nomimizdan kirib, bemalol to'liq ma'lumotni, ya'ni Novostroyka JK haqida olasizlar.